Necha qo'yding? O'rtoq. Dinozavrni navarasi shu yerda. Chiqaman. Ya. Ne? Dinozavr noto'g'rimi? Yomon narsa emas u dinozavr. Xalq qo'yur, xalq. Xalq o'zi biladi. Taniganlar yozinglar. Baxt akam nechinchi yil, Jahon akam nechinchi yil. Aka ukadek gaplashaveradi bular. Topsanglar, pastga bosoringlar. Pastga pastga bo'lib qo'yar ekansizlar obunachilar. Nima ekan? Tillak bos. Ha. Sizlar uchun maxsus. Kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'r ish o'tdi mana bozorimizda. Kam. Nechta yo'ga? Bitta ovozga ikkita yog' bersa, bir ovoz beramiz. Ana. Cho'pirlar za. Za. Hatto ovozimiz bor. Bize to'rttali iskamayga o'tiribmiz. Mana kam ta'minlanganlar bersa ham bo'ladimi ovoz? O'zi 3 aspergila 17 ming ekan sho'roda, 17. Nechi pul pachkasi? 30 mingdan sho'roda. Kelasizlar, kelaverasizlar. Shu bola o'zi olib kelib sotyapti mana. Qayerdansan? Namangan. Namangan qayerdan? Qani gal yozinglar. Popdan kelibdi, popdan. Yo'q, Namangan kuzatadi mani. Obunachilarim bor. Keling dada, assalomu alaykum. Kelasizlar, kelaverasizlar mana. Ukam kelibdi. 17 mingdan supurgilar bor ekan. Boya tanlaganlari mana bu boshqa. Akbar aka. Aynan chiqdi. Sarisi bilan to'g'ri. Nega Hoji akam so'raganlar-da. sarisi bilan to'g'ri oshmaydi? O'sha qarab turing, o'sha qarab turing. O'sha qarab turing. Menga gapirasiz. Oshib ketib qo'ydingiz-da, mani so'kasiz. Tog'am bermaymiz. Ya zarrani qo'yaman bo'ldi. Ya zarrani qo'yaman bo'ldi. Mayli, ne? Mana shu qo'ylarni qilyotgandilar, mana shu qo'ylarni. Ikkita u yoqdan, ikkita u yoqdan, ikkita bu yoqdan. Ketib qoldilar. Narx to'g'ri kelmadi. Mana shu to'rtta qo'y qilyotgandilar. Sakkiztasi 39 dan bo'libdi. Obunachilar. Kirib olardim, yopib qo'yibdi. Like, подписка deb bo'lsangiz, sizlar uchun maxsus. Ertaga payshanba bozorimiz ishlayapti. Kelasizlar, kelaverasiz. Sizlar uchun panjara ortidan mayiz boqaman. Jahon aka, san sotib yubor deyman. Nima ekan? Nima ekan? Bir-birligizni bilan syomka qilyapti. Quyon nechi pul ekan? Million kami bor. Mana shu quloq kattasi. Million kami bor. Nomerni qoldirasizmi? Nomeringizni ayting. 77 Ha, 134 80 63. 8063 ekan. Telefon qo'rasizlar, quyon kerak bo'lsa. Zo'r ekan quyonlari. Tegi ko'p a? Tegi ko'p ekan. Ha, 300 mingdan ekan. Qo'yavering tursin. Yo'q, qushga deydi. Ya o'zi o'tiribdi. Ha, quyonlar nechi puldan? Yolli 60 mingdan Fransiski Burgundiyagi Flander. Nomeringizni qoldiring, telefon. 99lik 839 82 99. To'g'richi. To'g'ri 200 mingdan damashli to'g'ri tuxumda. Telefon qo'ringlar. Zo'r ekan.